Bugun olma sirkesi aynen qanday qilib vazn tashlashga yordam beradi. Uni ovqatlanishdagi oson qo'llash usullari va undan qanday qilib maksimal natija olish haqida aytib beramiz. Olma sirkasi o'z tarkibida kislota saqlaydi va bu kislota oshqozondan ovqat chiqishini sekinlashtiradi. Natijada inson o'zida to'qlik hissini uzoqroq saqlab qoladi. Oshqozonda ovqat yetarli muddat saqlanishi bu ovqatni yaxshi hazm bo'lishi, inson tanasida to'qlik hissini uzoqroq saqlanishini ta'minlaydi. Albatta bu bilan siz tashqaridan qabul qilinadigan keyingi kaloriyani kechiktirasiz va kundalik kaloriyalaringizni oshirish ehtimolingiz albatta pasayadi. 2009-yil o'tkazilgan tadqiqotlar natijasida olma sirkasini tanadagi yog'larni yo'qotishga samarasi haqida o'rganilgan. Bunda 12 haftalik, ya'ni 3 oylik tekshiruv o'tkazilgan. Bu tadqiqotda 144 kishi ishtirok etgan va ular har kuni olma sirkasini bir osh qoshiqdan iste'mol qilishgan. Hayotdagi qolgan hamma qiladigan harakatlari odatda deyek saqlanib qolgan. Bu kishilarga ma'lum taqiqlovlar qo'yilib, ular asosan spirtli ichimliklar va chekishni taqiqlashgan. Bu kishilarda odatdagi ovqatlanishi saqlanib qolishiga qaramasdan, shunchaki olma sirkasini 3 oy davomida bir osh qoshiqdan ichib yurish natijasida vazni 1,5-2 kg o'rtacha kamaygan, tanadagi yog'ni foizi 18%ga kamaygan, qorin sohasidagi bel sohasini aylanasini 1,5 cm o'rtacha kamayish kuzatilgan. Bundan kelib chiqib xulosa qilish mumkin, olma sirkasi nafaqat vazn tashlashga va ba'zi joylardan masalan bel sohasidagi yog'larni miqdorni kamaytirishda ham roli bor deb xulosa qilish mumkin. Bundan tashqari olma sirkasining foydalari trigliseridlarni, ya'ni inson tanasidagi xolesterinlarni miqdorini pasaytirish kuzatilgan. U 26%gacha insonlarda xolesterinlarni miqdorini pasaytirgan. Undan tashqari kishilarda qonda qandni miqdorini ham pasaytirishga yordam beradi. Ya'ni qandli diabet bilan og'rigan bemorlarda olma sirkasini qabul qilib yurish qonda qand miqdorini nazoratiga ham insulinga nisbatan sezuvchanlikni oshirishga ham yordam beradi. Undan tashqari qonda xolesterinni, yomon xolesterinni miqdorini pasaytiradi. Yaxshi xolesterinni miqdorini ko'paytiradi. Qon bosimiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Yana bitta qiziq ma'lumot, olma sirkasida kislotalilik baland bo'lganligi tufayli u inson tanasidagi ma'lum bakteriyalarni o'ldirishda ham yordam beradi va oshqozon ichak tizimidagi mikrobiomni, ya'ni o'sha bakteriyalarni muvozanatini qayta tiklashga ham yordam beradi. Xo'p, endi olma sirkasini qanday qilib iste'mol qilish kerak degan savol. Birinchi navbatda u yuqorida aytdik, kislotaliligi baland bo'lgan suyuqlik bo'lganligi tufayli uni to'g'ridan-to'g'ri iste'mol qilmaslik kerak. Balki olma sirkasini u yoki bu ko'rinishda ovqatga, salatga, sochin salatingizga zaytun yog'i va ozgina olma sirkasini qo'shib yeyishingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Yoki yana ham oddiyroq usuli bu oddiygina 1 stakan suvga 1 yoki yarim osh qoshig'ida olma sirkasini qo'shib ichishingiz ham mumkin yoki ma'lum ichimliklar tarkibida ham iste'mol qilishingiz mumkin. Qanday qilib olma sirkasi iste'molidan maksimal natija olish mumkin? Yana bir marta eslatib o'tamiz, vazn tashlash uchun olma sirkasini kuniga 1-2 osh qoshiqda iste'mol qilish kerak bo'ladi. Bu miqdorni kun davomida 2 yoki 3 ga bo'lib iste'mol qilishingiz mumkin. Maksimal natija olish uchun sirkani suvga aralashtirib, ovqatdan oldin iste'mol qilgan maqsadga muvofiq. Bu birinchidan oshqozonni ovqat hazm qilishga tayyorlaydi. Bundan tashqari ko'p ovqat yeb qo'yishni oldini oladi va oshqozon ichak tizimidagi yuqorida aytganimizdek bakterial va hazm jarayonlarini yaxshilashga yordam beradi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, yuqoridagi 1 yoki 2 osh qoshiqda kuniga 2 yoki 3 ga bo'lib, salatlarga qo'shib yoki oddiy suv bilan ichishingiz mumkin bo'ladi. Lekin nazarda tutaylik, olma sirkasini iste'mol qilishni o'zi sizga sehrli yechim emas ozish uchun. Undan tashqari sog'lom ovqatlanish, kundalik kiritgan kaloriyalarni miqdorini nazorat qilish va undan tashqari jismoniy mashg'ulotlarni me'yorda qilish kerak bo'ladi. Agarda siz nosog'lom ovqatlanib, palla-parcha yashasangiz, unda olma sirkasini qabul qilishning o'zi sizga qoniqarli natija bermaydi.